Isro surasi. Subhanallozi asro bi abdihi laylan minal masjidil haram. Mashaalloh. Jamil jiddan. إن الله اصطفى لكم الدين ادخلوها بسلام آمنين. oxirgi bu ekan. Amma surasidan boshlanyapti bu. 30-pora kelib, ichkarida mana oxirgi g'urfaga yozilib, bir pora to'liq devorga toshga o'yilib yozilib, mana bu joyda oxiriga yetyapti. Qul huvallohu ahad.